Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari. Bugun men sizlarga ajoyib bir narsa to'g'risida ma'lumot bermoqchiman. Bu ma'lumotimiz sizlarga hammangizga yoquvchi. Bu gaz balon to'g'risida. Bu gaz balon. Gaz balon qizil bo'ladi. Buni bo'yi 1.5. Mana ashqanda ashqanlari bilan. Bunday qilsangiz bunda gaz chiqadi. Bunday qilsangiz gaz o'chadi. Bunda hamma narsa qilish mumkin. Suv qaynatsa bo'ladi. Bunda uy isitsa bo'ladi. Muhimi suv qaynatsa bo'ladi. Bu gaz balon qaytaraman. Mana bu gaz bilan bu gazning ancha farqi bor. Mana bu gaz, mana bunday qiladigan gaz. Bu gaz esa por-por-por qiladigan gaz. Azizlarim, qaytaraman. Bu gaz balon.